Ochayin duoga bugun. Allohim, shifo ber farzandim uchun, gul yuzi doimo quvonib tursin, tengqurlari qatori yugurib yursin. Unutay, unutay bugungi g'amli kunlarim, nigohiga boqib yig'laganlarim. Armon etma menga, bolam sog'ligin, undan ko'ra olgin mening borligim. Qo'rqaman, qo'rqaman nogahon men o'lib qolsam, mehribonim holi nima kechadi? Chiroyli beg'ubor ko'ziga boqsam, qalbim yoshlariga ummon cho'kadi. Robbim har nelarga qodir deydilar. Qani, qani kuching ko'rsat, bo'lsa ko'rayin. Bir ojiza bandang iltijo qilar, dilbandim dardiga shifo so'rayin. Menga boylik, uylar, taxtlar kerakmas. To'rt farzandim sog'u omon bo'lsa bas. Shifo ber mehribon qizalog'imga, jannat gulim, rayhonim, nuri diydamga. Axir farishtamning aybi nimadir? Dunyoni anglolmay joni halakda, bir xasga ham suyanib tura olmasdan yer uzra cho'zilib yotibdi xasta. Yuzim kular, yuzim kular, ammo ko'nglim kulmaydi. Qachon atrofimda yugurib o'ynaydi? Armon etma menga, yo Rab, yo Alloh, bolamga shifo ber, ko'nglim yayraydi. Ba'zan bu hayotdan to'yib ketyapman. G'amli kunlarimga ko'nib ketyapman. Yaqinlarim ado bo'lmasin deya ichim yig'lasa-da kulib ketyapman. Allohim, Allohim, sendan o'tindim shu bugun. Shifo ber farzandim mehribon uchun, birovning qo'liga qolmasin qarab, garchi bo'lmasam-da bo'lmasin xarob. Bu jonim seniki, omonat dunyo. Armonli bo'lmasin dunyoying menga. Shu bugun yozildi shu she'rim senga. Firuzang shoirmas, oddiy bir ona. Qo'llarim ochayin duoga bugun. Allohim, Parvardigorim, shifo ber farzandim uchun, gul yuzi doimo quvonib tursin, tengqurlari qatori yugurib yursin. Gul yuzi doimo quvonib tursin, tengqurlari qatori yugurib yursin. Allohim, Allohim, shifo ber farzandim uchun.